Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi videomizda men sizlarga Suypik sayt haqida qisqacha va to'liqroq ma'lumot berib o'taman. Bu saytda juda ham ajoyib saytlardan biri. Hozirgi kunda yangi ochilgan sayt bo'lsa ham, lekin juda ham nima desa bo'ladi, pul to'lashda, ya'ni o'yinlarda aktiv juda ham kuchli. Hozirgi kunda bir suyini narxini sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, $3.21 tashkil etyapti. Bu bugungi kundagi narxi. Siz hozir qancha ko'p ishlay olsangiz shuncha foyda, chunki bu yangi kriptovalyuta. Buni ko'proq ishlab olish kerak. Shuning uchun bizga Limbo o'yini yordam beradi. Limbo o'yiniga kiramiz, misol uchun. Hop, botga bitta 0 qo'shamiz va balansimizni yozib olamiz. 15 qilamiz. Menda hozir balansimda sal miqdor ko'proq bo'lgani uchun men ko'proq qo'yib o'ynayman. Agar sizlarda pul kiritishda muammolar bo'lsa, menga aloqaga chiqsanglar, pul kiritish xizmatimiz ham mavjud. Pul kiritib beramiz. Sizda so'm bo'lsa, men sizlarga kriptovalyuta qilib xohlagan saytlarga pul tashab beraman. Misol uchun Dogecoin, Tronpik, Lightpik shunga o'xshagan yana bir qancha pik saytlarga pul kiritib berish xizmatimiz ham bor va kriptovalyuta oldi-sotdi qilishimiz ham mavjud o'rtoqlar. Shuning uchun kimga kriptovalyuta kerak bo'lsa, menga aloqaga chiqsanglar, ishonchli, hammasi kafolatlangan qilib tashab beramiz. Xo'p, balansimizni qo'yib oldik. Koeffitsient qo'ydik. Botga endi o'yinni boshlaymiz va men har bitta o'yinda aytganman o'rtoqlar, botda ya'ni bizning o'yinimiz soni 50 tadan oshmasligi kerak. Shuning uchun eng asosiysi shu narsani nazoratga olinglar. 50 tadan oshmasin. Oshsa ham bo'ladi, lekin 50 tadan 60 tagacha bo'lgan oralig'ida, undan oshig'i sizni yutqizib qo'yishingiz uchun xizmat qiladi. Shuning uchun kamroq o'ynashni tavsiya qilaman. Xo'p, bu yerda mana bu umumiy foydamiz. Hozir ko'rasizlar, 48 ming katta minusga ketib qaytdi. Bu degani bizga plusga o'ynaydi. Bu nima uchun plus deyishinglar mumkin. Hozir bu narsa bizga plusga o'ynashi, ya'ni bizni tushuntirib beraman. Mana misol uchun bu yerda yutqizsangiz 4 barobarga oshirib beradi. Mana 7.5 ming, 7.5 ming, 1.5 mingni 7.5 ming qiladi. 7.5 mingni bo'lsa 37.5 ming qilib sizga garov qo'yadi. Ya'ni bu qo'ygani оборотingizga juda katta foyda bo'ladi. Shuning uchun mana shunaqa taktikalarda ham bir o'ynab ko'rishni tavsiya beraman, lekin o'ynab ko'ringlar deb majburlash yo'q o'rtoqlar. Hop, mana 50 ta bo'ldi. Balansimiz ham yaxshigina oshdi va biz o'yinni to'xtatsak ham bo'ladi. Hop, bitta yutqizish bo'ldi. Bizga bo'ladi, bitta yutqizish ham bo'lib turishi kerak. Endi mana ko'rib turibsizlar, ozgina qolgandan keyin bizda 11% ga o'tar ekan. Buni hozir ruletka o'yini bilan sizlarni nima desa bo'ladi, sizlarga bu o'yinni ko'rsatib beraman. Hop, qaranglar nima bo'lganini. Mana hozir endi ortga qaytadigan bo'lsak, yaxshigina o'zgarish bo'ldi. Ya'ni endi xuddi shu tempda 2-3 marta o'ynasang 11% qolsak bo'lar ekan. Men bitta o'ynadim. Shuning uchun juda kam bo'ldi. Mana ketdi 1 2 mana 3 5 marta o'ynaymiz va 11% qilib qo'yamiz. Agar pulim bo'lganda men hozir buni levelda bittada yopib ko'rsatib berardim sizlarga. Hozircha menda pul uncha joy ko'p emas, shuning uchun levelda yopib bera olmayman. Mana hozir rozda 11% qilib qo'ydik. Yaxshi.
Yana bu biz uchun 89% qoldi. Buni qilish juda ham oson. Buning uchun ozgina pul kiritib o'ynashimiz kerak bo'ladi. Hozirgi ko'rsatgan taktikam yangi boshlaganlarga umuman tavsiya bermayman. Nimagaligini aytib o'taman. Chunki bunda ko'rgan bo'lsanglar 1,5 mingni 7,5 ming qildi. 7,5 mingni 35 ming qilib dagonga qo'yib beradi. Ya'ni sizni plyusi bitta. Ya'ni sizni nima desa bo'ladi? 1000 so'm plyusi 4 ming qiladi. 4 ming plyusi 16 ming qiladi. 16 ming plyusi 64 ming qilib shunaqa qilib ko'paytirib beraveradi. Men bu o'yinni ham tavsiya qilmayman. Hozir agar siz yangi kirib kelgan bo'lsangiz, umuman bu o'yinlarga kirmay turing. Nima uchunligini men sizlarga tushuntirib beraman. Bu o'yinlarga kirganingizda sizda har doimgidek yutqizish bo'ladi. Misol uchun mana zar o'yinini ko'rsatib beraman. Siz yangi kirdingiz, misol uchun balansiz minimalka, ya'ni birinchi plyusingiz o'ynaysiz, minimalka bilan o'ynaysiz. Birinchi plyusingiz qancha hisoblaymiz hozir? 75 ming ekan. Siz minus o'yiniga kirdingiz. 75 ming bu degani 7,5 marta o'yin degan ekan. Qancha ketdi? 8,5 bo'ldi. 9,5, 10,5, 11,5, 10,5, 10,5 dan 2 8,5 ga tushadi mana. 8,5 mingiz 11,5 bo'ldi. 10,5, 9,5, 10,5, mana 10,5 yana 8,5, 6,5, 6,5 dan keyin sizda mana bu 6,5 dan 8,000 qilishingiz mumkin emas. Ya'ni siz 6,5 bo'lgandan keyin siz 8,000 qo'yib yutishga plyus yetmaydi. O'shaning uchun boshlang'ich o'yinda birinchi misol uchun bonus olib sraz o'ynab ketish kerak emas. Ozgina 1-2 kun yoki 1 hafta faqat bonusini olib keyin o'ynashni boshlash kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Agar yangi boshlaganlarga agar tavsiyalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, kommentariyadagi, ya'ni bizning obunachilarimizga foydasi tegadi. Biladiganlar shuni kommentga yozib ketinglar. Xuddi shunaqa qilib o'ynaymiz. Misol uchun baribir bo'tdi 50-50. Chunki foizimiz 50-50 turibdi. Bu o'yinlardan foydani men bu ma'lum ko'rsatgandiki, ularni targetga yopish uchun, ya'ni level oshirish uchun harakat qilish kerak. Level oshirganingiz sari sizni bonuslaringiz oshib boraveradi. Bu bonuslar mana ko'ryapsizlar. Hozir ertalar bugun kirganimda, video boshlaganimda 62 da 65 da bo'ldi va sizlar qancha ko'p o'ynasanglar bu o'yinlarni mana bu joy oshib boraveradi. Maksimal ustoz darajasiga kelganingizda har soatiga $3.20 dan oladigan bo'lasizlar. Ya'ni 1 suypik degani. 1 suypikning narxi mana $3.21 da tashkil etyapti. Sizlar ham xuddi shu summani olsanglar bo'ladi. Uning uchun ozgina harakat qilishinglar kerak bo'ladi. Xo'p, agar nimadadir tushunmagan bo'lsanglar, menga Telegram orqali aloqaga chiqsanglar, tushunmagan joylarni yordam berib sizga harakat qilaman o'rgatishga va bizani